etkenler, istirabın küçükenler. Beş günlük dünyası da ciğerden keçkenler. Köş saraylar kurupsuz, savlat girip turupsuz. Kanda yaşar yürüpsiz, ciğerden keçkenler. Aş imez zahar yiysiz, günde gam kadar yiysiz. Kıyametten yediysiz, ciğerden keçkenler. Topken ezer tılazı, yatar kümde ilgip. Arzımaz nersan edip, ciğerden keçkenler. Kalbin şiddik tul olmaz, yayrep oynap kül olmaz. Oz ciğerin kör olmaz, ciğerden keçkenler. Dert dörtsen hal sor olmaz, bir bar yoklap kül olmaz. Tabut keş kabul olmaz, ciğerden keçkenler. Tuhuşkenge yar bulmaz, yüreği de ar bulmaz. Hiç kimse yar bulmaz, ciğerden keçkenler. Hast üçün sarflar küçün, dinçimez olmay uçun. Uzunun aybı üçün, ciğerden keçkenler. Apa singil közde yaş, aka üke iger baş. Nemünce bağrıngiz taş, ciğerden keçkenler. Kemal edin nedası, ciğer mihring edası. Hasat iğva edası, ciğerden keçkenler. Mürt olsun dilingizge, erk birin tilingizge. Hak insaf birsin sizge, ciğerden keçkenler. Oz ciğerden keçkenler. Shovshuv kanalini kuzatuvchilari, sizlar bilan men Jamshid Ismat. Sizlarni bugungi final videosida ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Do'stlar, juda ham hayajondaman. Har doimgidek Akmal ukam yonimda. Assalomu alaykum aziz obunachilar, tuzoqmisizlar, tanijonlaringiz sog'mi? Bugun juda ham bir hamma biz ham siz ham kutgan kun keldi, final videosi. Boshidan oxirgacha tomosha qiling, juda ham bir qiziq rolik bo'ladi. To'g'risiga aka xursandchilik nimaga sig'mayib ketyapti-da. Vücudumga sig'mayapti xullas. Xullas hozir biz Jamshid aka bilan o'sha ko'chada qolgan oilani olib ketishga keldik. Hozir chiroyligini qilib, ko'zlarini yumib, uylariga olib borib, ularni taassurotini, bizani taassurotimizni chiroyli suratga olib sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Boshdan oxirgacha tomosha qilib, albatta like'larni gumbullab tashlanglar. Kommentariyada faqatgina chiroyli so'zlarda sizlardan kutib qolaman. Qani unda?
Do'stlar, men juda ham bugun xursandman. Akmal ishonasizmi? Bor vujudim bilan deydi-ku. Bor mehnatimni shu yerga sarflab, qo'limdan kelgancha. Bilaman, menga oson bo'lmadi bu loyiha. O'zingiz ko'rdingiz. Lekin 7 yil ko'chada sarson bo'lib, ularni och qolib, menga murojaat qilib, 3 kecha 3 kunduz hech narsa yemay, faqat non bilan suv ichib, qachon Jamshid akam kelar ekan? Onajon, albatta Jamshid akam keladi. Bizga ham xuddi o'sha Jonboydagidek uy qilib beradi deb har kuni gapirgan Jasminaning so'zlari mana bugun bor vujudimda. Men juda hayajondaman. Juda ham hayajondaman. 2 yarim oy mana shu qiyinchilik bilan do'stlar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Mana shunday kunga yetkazgan uchun. Hozir biz voylan bilan ko'rishamiz. Hayajonli daqiqalar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir boramiz. Xursandchilik. Opa, hozir o'zingizni bosing. Men bugun, bilasizmi, 2 yarim oy kutilgan daqiqa shu bugun ekan. Muborak juma kuni. Ham 15 kundan keyin qizimiz tug'ilgan kuni. Xudo xohlasa inshaalloh. O'tkazamiz. Ketdik unda. O'zingizni o'tkazamiz inshaalloh. Bizni butun mehmonlar kutib, xalqimiz qachon video final chiqarkan deb kutib o'tiribdi-da Akmal. Ha. Men hozir juda ham hayajondaman. Unda ketdik, ertaroq boraylik. Tepa, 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 t
Anorga to'rga chiqamizmi to'rga? Mana shu. Assalomu alaykum, tomonga o'tiringlar. Sizlar yaxshi. Voy voy, o'xlab. Bu tomonga o'tiringlar, gap bor-da. Kelinglar. Mana bu tomonga o'tiringlar. Arqa loy. Yo yo, bu tomonga o'tiringlar, bu tomonga. Bizma aka turgizamiz, tanishcha. Siz labro. Qarasam men tomonga o'tiraman. Bak kopan alıyor beni. Ama heyecanda bu öyle bana yetiyizdir ki hiç unutacağız Hasan bulun yok uçuş yok kasa finali maşı ona maşı kitap arzantını okuyup okuturup katarlandı. Bana köpçeci oradanı da Cavşidik Şimdilerde vatan kırıyordu, ben karıyız. Cam şu an yakarıyızlar, ortaya karamıyorsa cam şu an yakarıyız. Minge karay, minge karay. Soğuk anı fazla zoru var. Karamıyor ortaya. Minge karayız. Bir, iki, üç! Merhaba! Hadi ben eke. Yıkılma. Ne yıkılıyorsun? Oyun var, çoyun var. Bana sana oyun yıkılıyor, çoyun yıkılıyor sana. Vatan yıkılıyor. Yıkılma, bana. Hamza, kuday baktın. Ne bile kola. Oray kızı yaşı kulla kuruyla. Kuyla kuruyla. Hala, akma tolu. Kör işini, hapıla. Şimdi yıkılma, hayvan. Şimdi uzun yıkılma. Kursan, yıkılamasın, bugün yıkılamasın maile. Kursan. Hammasi yaxshi bo'ladi, hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat, rahmat. Hammasi yaxshi bo'ladi, hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'p yig'lama, ko'p yig'lama. Juda ko'p do'stlarimiz, aka-ukalarimiz hamda opa-singillarimiz mana shu qizni doktorga ko'rsating, doktorga ko'rsating, ozgina mazasi yo'q degandi. Lekin kecha o'zini doktorga olib borganimizda uyini xursandchiligi bilan Jasmina sog'aya boshlabdi do'stlar. Qarsaklar. Mana shu yerda meni otam bilan onam bor. Qani ular? Kelinglar. Birlari bog'i, birlari tog'i. Qani endi bog'i bilan tog'lari? Hammalaringizga rahmat. Shuncha odam qo'llab-quvvatlab o'zim hayajondaman. Farzandlarga salom kelyapti. Ta'lim tarbiya berib shu kunga yetkazganingiz uchun sizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Kattakon rahmat. Vaqtda topchilar osh degan hozir ochsa boshlaymiz. Bormaringiz. Farzandlarim, tabriklayman. Yer. Alajamsiz. Ana, boradusun. Rahmat kattakon. Ana. Rahmat. Shu kungacha shunaqa tarbiya qilib berganlaringiz uchun Alloh rahmat qilsin sizlarga. Hayajondaman. Anvar aka, mana shu chopon bilan qalpoqni otamga kiydirsam. Zor bo'ladi. Hazir chiqasiz. Mana bu sizning sovg'angiz. Har safar bir uy topshirganimda sizga mana shunday tonni sovg'a qilaman deb niyat qilgandim. Bu ikkinchi ton. Xudo xohlasa hali. Evet, qutlardi. Digar savol. Tog'aman to'g'rilanib ketdi, tog'a. Şimdi farzandı dünyaya geldi, şu canı tarbiye kılıp, şu canı bana
finalleri de. Oturursunuz bir tasarlarınızı bir kabul verirsiniz baba yanda. Yenge oğla, ben şu yerde sizlerle, ben şu işte taşkı kukandığınız için rahmet, sağlık, amallık. Yine, ben şu yerde ben şu kumar attık. Şimdi buluşuyla, bizde kollar, sizler de kollar dururken, çiftlerle, ağayınlarla, dostlarla, rahmet, neme niyet kımızı niyet, niyeti geçsin, sağlık, amallık, dinçlik. Ailesine bak saadet dileğimiz. Ben şu yerde otururken, kigen, ben en kum taştı da iman şu kızlar. Şu yiğitlerle ilkke, ailevi sağlık, amallık, bak saadet dileğimiz. Şimdi, şeyler yerler. Açar, kızım geliyor. Kızım geliyor. İkizliği gebe, bir gebe olayım bir gün. Şu hemen çıkıyorsun da bundan ki bir bahtlı olmayan şeyler. O yüzden bu tilekleriniz olsa, tasarlatlar da bir gebe verin hem de. Avala, hem mihnetler, razı bulunuzdur. Hemenlerimiz, kocan, sizlerin mihnetlerine razı bulunuzdur. Yaxşı insanlarım, razı olsun hammalari. Dünya turguncha tursun hammasi. Mana shu uyimiz omadli uy keldi. Bolajonim ham yaxshi bo'lib chiqdi. Nimasi, kasali yo'q bo'lib. Barakali keldi. Hammalaringizga katta rahmat. Dunyo turguncha turinglar. O'zingiz ham yaxshi bo'lib keting. O'zingiz ham boshga zo'rlari qolib ketsin. Inshaalloh. Yo'yi. Mana shu xonadonlarda to'ylar bo'lsa, mana xudo xolasa, mana qizimiz ham shu bir joy yo'q qan ekan-ku shu oilani. Topganingiz to'ylar akelsin. Hech xafa bo'lmay qizimdan. Aynan, biz birga o'tiraydi, birga qotaydi, birga turaydi. Bir joyda. Mana o'yli joyi muborak bo'lsin o'ylangiz. Faqat to'y bo'lsa menga yaxshi bunda bo'lsin. Qizlarni chiqarib, o'g'illar o'ylantiring. Nima, menga o'xshagan kim qachon nevaralari ko'ring iloyim. Rahmat. Ona qizim salomat yuring. Nasib bo'lsin. So'z navbati ona qizimizga. Qani siz ham gapiringchi. Bolam, assalomu alaykum. Bizga yaxshilik qilgansan, ko'rib turgan odamlarga. Yettiro uyimiz bo'lishini kutgan edi. Lekin o'sha menim yig'lab chiqasiz, uyimiz qachon bo'ladi? Zalda yo'shini bilgan bo'lasiz. Bizga uy joy qilib bergan odamlarga katta rahmat. Yana menda o'xshamidan yig'lamang. Meni orzularim amalga oshdi. Sizlarga katta rahmat. O'zga mamlakatda musofirda yurganlarda ham Xudoyimizni o'zi asrasin. Insonlarga yetib yetsin yurtimizga. Sizlarga o'xshagan bizlarga o'xshagan ko'chada qolgan oila qolmasin. Hammani uyi bo'lsin. Shunday degan. Ana oğlum, büyüdü kettersiz. Otam yoldu ben. Şimdi hem ota hem oğulsuz. Bana finalde yakın kalkanda bana zaburları tohtap kaldı. Bu nasıl koca koca açış gerek. Şimdi hemen nasıl mablaka takıladı. Bana köpçülük bir kurladı. Bana atrofen kurban buldu. Bana o da olası 2-3 yıldan gibi bana kızlarım turmuş çıkarası. Şimdi boka dünyanın şu. Şimdi oğlum bana köpçülük yordamı da bana yüle solundu. Yaşlar bizi geleceğimiz. Yendi katta bozuyun. Yaşı yaşı öyle okşa girgin. Bana vatan yoğdu mu? Bana camş takayım var. Bana biz var. Akma. Akma takayım var. Hala verse şu üçe bana kurtulurken insanlar var. Bu da olası hemen kolaydı. Yaşı yaşı öyle okşa girip şu ilge, yurtge, hizmet kıladırken bu oğlan bu. Oldu mu? Yapların bozuyun yapın oğlan. Avalan babam bana Ezgi Rahmet. Sabırda yürgen akıbolarım. Bolalarınız vaqtiga sog' salomat kuni yuring. Bizlardan 7 yil deganda uyimiz bo'ldi. Hammalaringizga kattakon rahmat. Hammasi yaxshi bo'ladi. Endi Jamshidjon uka, cheki aynatib bu uylarni ko'rsating bir qator. Bunda ko'rsating. Bungacha bitta ozgina bir sovg'a bor edi. Ha. Mana shu uylarga mana. Ha. Usta qani Anvar usta. Şurada mı? Gelin. Anvar aka, bana şu baş ustamız. Bizi juda qo'llab quvvatlagan bana şu oilaga vatani, bana şu oilani vatani bo'lishiga yordam bergan. O'sha Amerikadan Abdug'an aka, oilasiga, o'g'li Jasurbekka katta rahmat. Va şu opamız sovg'a jo'natibdi. Amerikadan bir atir. Shu ustaga dedi bittasi. Bittasi sizga. Ya Alloh rozi bo'lsin. Bittasi Boburjonga. Rahmat.
Bunisi esa menga ekan. Alloh razı olsun. Alloh razı olsun. Shunchalik shu e'tibor qilib, shunchalik oz bo'lsa-da shu narsani jo'natibsiz. Bu sovg'a katta narsa-da biz uchun. Amerikadan kelgan. E'tibor, e'tibor. Ali, o'tgan safar bittasi menga krasovka sovg'a qildi-da. Bittasi yozdi, har safar bitta krasovka deyveradi. Chunki u narsa men uchun qadrli-da. Yirtilib ketsa ham tikib olib kiyaman. Chunki bir inson niyat qilib shu joydan jo'natgan. Yirtilib ketsa ham zo'r qilib kiyaman. O'sha uchun mana shu narsani ham shu tuygandan keyin shu uyga qo'yib qo'yaman-da, Amerikadan shu obuna jo'natgan qo'yib qo'yaman shu fenerimga. Har safar ko'rganimda shu eslab turaman. Rahmat. Shu opalarimiz oilasi bilan Abdug'anaka oilasi bularga yer olib berdi, o'z yordamini berdi. Va Qirg'izistonlik boya ham videoda aytdim, oxiri ish to'xtaganda $2000 pul jo'natib, mana siz keldingiz. Barcha musofirlarga qo'lim ko'ksimda. Kattakon rahmat. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Meni shu kungacha qo'llab kelgan insonlarga yana bitta narsani aytaman. Birinchi uyni boshlaganimda bu uy bo'ladimi, bo'lmaydimi deb har xil kommentariyalar bo'ldi. Ayrim qo'shtirnoq ichidagi insonlarga aytaman. Va mana shu bolalarni 7 yil ko'chada sarson qildirib o'z oilasidan voz kechgan insonlarga bu ibrat bo'lsin. Biz xalqimiz hech qachon harakatdan to'xtamadik va xalqimiz bilan birgalikda mana shu oilani uyli qildik. Biz g'alaba qozondik. Hasana bo'lsin. Sozlovati opalarga endi. Opalar chiqib siz ham bir o'zingiz bir tilaklaringizni. Mana mana shunday sho'rda bizdan bo'ladi. Avvalambor, assalomu alaykum. Bu yerda yig'ilgan barcha yurtdoshlar, eng avval butun dunyomiz tinch bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, O'zbekistonimiz tinch bo'lsin. Bizni davlatimizdan chiqib ketgan barcha musofirlarni Allohim panohiga asrasin. Ularning qatoriga Abdug'anijonni, Masturaxonni, o'g'illari Jasurbekni, ana Jamshidjonni bugun mana shu xonadonga yerni olib, bitta cho'p qo'ygan, bitta g'ish qo'ygan har bir insonni Allohim o'zining niyatiga yetkazsin. Eson omon kelib yurtiga, bala chaqasiga egalik qilishga hammaga nasib aylasin. Mana bugungi uylar mana xonadonga muborak bo'lsin. Faqat yaxshi kunlar ko'rishni Allohim nasib aylasin. Farzandlarni katta qilsinlar, eson omon qizlarini turmushga bersinlar. Mana bu o'g'lonchamiz katta yigitlar bo'lsin. Faqat mana shu xonadonni yaxshi kuniga kelaylik. Faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Hammani Allohim panohiga asrasin. Eson omon kelsin. Rahmat, o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizlarga ham rahmat, shunchalik kelibsizlar. Duo qilib qo'yasizlar, bugungi mana shu mehmonlar keladi deb. Mana shu yerda hamma narsasini ham o'sha opalar olib berdi. O'g'li bir niyat qilgan ekan. Bugungi mana shu finalga ochilish marosimiga o'sha osh qilaylik, dasturxon bezaylik. Xalqimiz bizni bitta duo qilib qo'ysa bo'ldi deb. Jasurbek ukam, Alloh senga umring ziyoda bersin. Ota-onangni hajlarga olib borish. Opajon, Abdug'an aka sizlarga va meni ko'rib turgan o'sha qirg'izistonlik opamizga, tojikistonlik akamizga, Amerikadagi oilalarga mana shifrlariga yordam bergan oqdaryoliklarga va Rossiyada yurgan, Koreyada yurgan, Turkiyada yurgan, Izroilda yurgan 6-ta 7-ta opamizga hammalaringizga kattakon rahmat. Va Sberbank kartamizga shu kungacha $3500 jo'natgan musofir yurtlarga, musofir yurtdagi jigarlarimga ham qo'lim ko'ksimda. Kattakon rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Kattakon rahmat hammalaringizga. Endi ko'rsatchi. Oilani ichkariga kirgizsak Anvar aka. Hamma issiqda qolmasin. Yana bir qatorda aytaman, hurmatli uzoqda yaqinda, ya'ni O'zbekistonda, qo'shni davlatlarda, mana hozir bugungi kunda mana Tojikiston davlatlaridan ko'rishib, Qirg'iziston davlatlari, Qozog'istonda ko'rayotgan, O'zbekistonda, mana Samarqandda ham, mana Toshkentda ham, barcha tumanlarda ko'rayotgan aka-ukalar, sizlarga ham rahmat, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Mana Betaman Charxonli akamizga ham rahmat, mana Dorazon olib kelib yer tomonda bizni oldin olib kelib o'rnatib berdi. Endi mana shu Dorazon ham uzoq yillar xizmat qilsin, shu mana shu oilaga ehson qilgan insonlardan haqlariga mana bugun juma ulug'ayam kunlarida bir duo qo'yinglar. Juma ulug'ayam kunlarida ijobat deydi. Uylab yurib Nasib opa, endi Jamshid sekin ko'rsatib chiqasiz. Jamshid, katta rahmat. Qo'shilib, yugurib, yiqilib, uylar olib edi. Mana bularni oyoqdan turg'azdirgan, men rahmat.
Kechagi videoda darvoza yo'q degandi. Narpay tumani Charxin qishlog'ida mana bugun finalda darvoza ham bor do'stlar. Alloh g'oyibidan yetkazadi degani mana shu bo'lsa kerak. Albatta. Qani? Qani unda? Endi bir ichkariga kiraylik. Ketdik Akmal, olib keling. Uyda, uyda. Uyga borishdan endi bir uylaring. Zohid opa. Mana bu sizlarda ixchamgina kichkinagina issiqxonalaringiz bo'ladi bu. Xudo xohlasa qishit kuniga mana turbani chiqarib qo'ydik. Pechkani o'rnatib. Mana bu sovg'alar mana shu obunachilarimizdan va Maybu kompaniyasi o'sha va'da berib ketgandi, bilasizlarmi? O'sha million jamoasidagi Umid Haydarov bilan birga kelib sizlarga xudo xohlasa uylaringizga sovg'a salomlar bilan boramiz ochilish marosimida dedi. Mana gilamlari bilan, mana chiroyli adyollari, ko'rpachalari bilan salom aytib qo'yasizlar dedi. Hozir vaqtimiz yo'q dedi. Yana qaytib ketishdi. Ulardan ham Alloh rozi bo'lsin. Mana shu endi marhamat zallaringizni ko'rsataman. Kelingizlar. Bu taraf mehmonxona. Chiroyli o'tdimi? Barmi? Mana opa bu mehmonxonalaringiz. Boray bo'lsa. Boray bo'lsa. To'yda bo'lsa. Bo'ldi, bo'ldi, yig'lamang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Shuncha yig'ladingiz, endi yig'lamang. Shuncha yig'ladingiz. Bugun quvoning, bugun mana shunday vatanli bo'ldingiz. Ikkita farzandingiz bilan mana shu yerda qo'nim topib, shularni rohatini ko'rib yursangiz, bizni bitta chiroyli duo qilib qo'ysangiz, shuni o'zi yetadi bizga. Kujon, hammalaringizga katta rahmat. Dunyo turguncha turingizlar. Sog' salomat yuringizlar. Mana shu kimki yordam qilgan bo'lsa, hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Qilgan mehnatlaringizdan rozi bo'lingizlar. Kujonimiz bilan qilgan mehnatlaringizdan rozi bo'ling. Rahmat sizga. Shu ikkita farzandimni uyli joyli qilganingiz uchun dunyo turguncha turing. Oilangiz baxtiga sog' salomat yuring. Tuproq og'zingiz oltin bo'lsin. Hamisha niyatingizga yetib yuringizlar. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. Bu uy-joy uchun men necha yillab ishlayardim. Sizlar 2 oyda bitkizib, mana ikkita bolamni o'ylab uyli joyli qildilar. Kattadan katta rahmat ko'jonlarim, opajonlarim, otajonlarim, hammalaringizga katta rahmat. Alloh haqqi. Shu yerda o'tiringizlar. Mulla bova bitta duo qiling mana shu oila uchun. O'tiringlar. O'tiringlar. Mana shu darvoqlarga mana shu yig'ilishim sababchisi mana shu darvoqlarga o'tirdim. Do'xadaman bizani Abdulani jiyanimiz hissasi qo'shilgan, yordam qilingan o'g'lim. Ko'p yuqoriqalari yordam qilgan, borgi bo'lsa yordam berganlarga hammalariga katta katta rahmat. Ilohimga katta katta to'ylar bo'lsin, har kim topganlari yaxshi ketsin, ularga hammasini baraka ber, kasb ko'rib, o'sha uzoqlarga yurganlarni yurtdoshlarimiz ham sog' salomat yurishlariga Alloh taolo sabr qilsin. Moray bo'lsin. Yig'ilsin, yig'ilsin. To'y qiling, kelin olib keling, qiz chiqaring, nevara chevara to'ylanish yerga ko'ring. Nimani yaxshigan bo'lsangiz niyatingizga yeting. Shu endi shu bolalarni orqasidan xursand halovatni ko'ring. Boshlanishi ana shu yangi uydan boshlansin. Yaxshi kuningiz. Bu safarga endi har kun yaxshi kun ko'ring. Shu farzandlarni o'qiting, bilimli bo'lsa, ilmli bo'lsa, elimizga, yurtimizga xizmat qiladigan bo'lsin. Mana shu ukamizdek birovimizdek mana shu xalqqa xizmat qilib, mushkullarni Allohim ish qilib oson qilsin. Nima mana yetim yesidan boshini silayotgan, yetim yesidan boshini silaydigan farzandlardan bo'lsin. Elimizga, yurtimizga payg'ambarimiz bo'lmuş Muhammad sallallohu alayhi vasallamning yo'llaridan borsin. Nima orzu havas qilgan bo'lsa, shu farzandingiz orqasidan orzu havasingizga yetishing. Umr yo'ldoshingiz bunga ko'rishganda lol qolib, afsus kechib yurishini so'raydi. Alloh akbar, sog' bo'ling, salomat bo'lsang. Yangi muborotlar moray bo'lsin barchalaringizga. Allah'a şükür.
Tamam. Abla iki daha olsun. Yaxshi jonni ham ishlarga, kasbkorlarga, oila a'zolariga baraka berib, yana bunoqqa quruq azorlari, yana darlari keng bo'lib, shunday insonlar ko'payib, mana shunday yetim yesirlarimizni bosinish, boshini silab, nima umid qilgan bo'lsalar, shu kishi ham orqalarida, shu kishining orqalarida yaxshi kunlarni ko'rish bizga nasib ro'zalarsa, sherga kelgan shu ukamizni ham, singlimizni ham umri uzoq isqol bo'lishi balalarning orqasida yaxshi kunlarni ko'rsin. Shunaqa ihsonlarni ko'pirni qilib, Allohim ish qilib, sizlarga ham yaxshi kunlaringizga, yaxshi niyatlaringizga iltijo qilamiz. Yaratganiga, berganiga, mana shu kunlarga yetkizganiga shukr aytamiz. Jasurjon, biringizga ming, mingizga million bersin. Shunday sizdek o'xshagan insonlar yanada ko'paysin. Amin. Alloh akbar. Sog' bo'linglar. Katta-katta rahmat. Sog' bo'linglar. Hayr omon bo'ling. Endi huzurda omon bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat sizga. Shu musofirlarimiz omon bo'lsin. Kattakon rahmat mana shu bizni ko'rib turgan musofirlarimiz qo'llab-quvvatlab bir ko'chada qolgan oilani uyli qilishga mana shu insonlar sabab bo'lib Alloh ne'mat aka kattakon rahmat. Zatlamalarga borib turing, omon bo'ling. Sizni telefonga boshlaymiz. Ha? Telefonga berib tez boshlaymiz. Ne'mat aka, sizni juda ko'p bizni kuzatuvchilar taniydi. Sog' bo'ling. Sizga Alloh rahmat qilsin. Hammalariga omad, hammalarini Allohning o'zi panohida asrasin. Mana shu musofirlikda yurganlarimizni hammalari sog' bo'lsin. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Katta rahmat, sog' bo'ling. Zafar aka, darvozalar uchun kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Alloh g'oyibidan beradi deb sizni sabab qildi, sizni ko'nglingizga soldi va shu xonadan ham ostonasi, darvozasi bo'ldi. Sizga kattakon rahmat. Ishlaringizga charchamay bersin. Alloh barakasini bersin. Usta. Do'stim, shu uyni shunday chiroyli qilganingiz uchun qo'llaringiz dard ko'rmasin. Oila a'zolaringizga, ota-onangizga, farzandlaringizning rohatini ko'ring. Kattakon rahmat. Endi gaplarimga xafa bo'lgan bo'lsangiz uzr so'rayman. Mening gapim xafa. Yo'q. Qani ketdik bo'lsa. Bobojon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Kattakon rahmat. Muborak bo'lsin. Rahmat. Yaxshi kunlarda xizmat qilaymiz. Mayli, rahmat. Yana bir bor tabriklayman. O'tiring, bo'lmasa biz mehmonlarni kuzataylik. Yaxshi boringiz. Sog' bo'linglar. Yaxshi boringiz. Vantaj qilamiz. Endi chiqaray xalqqa eng ko'rinadigan joy. Baris. Akmajonga ham rahmat. Men ko'pchilik sochim tanimas ekanmi shu. Shu jamshuni har doim yonimda. Akalari bo'ladi. Men akalari bo'laman. Mana shu ukamizga ham rahmat. Har safar kelganimizda mana shu turarga bo'ladi. Endi shuncha joyda kelasizlar. Chiroyli mehmon qilib olsak, katta to'y bo'ladi. Xursandmiz. Har doim kelsangizlar, bemalol tortmasa kino. Hammasi zo'r bo'ldi. Kattakon rahmat sizlarga. Oila juda xursand. Senga ham rahmat, Anora aka rahmat. Abdumalik. Mashinani chiqarib hammalaringizga kattakon rahmat.